Yana 155 dana blok, 12 lotok ketdi yana Urganchga. Yine elatdoshlar, Urganch shaharga 350 blok, 42 lotok zakazimiz bor edi. Ketdi yana ikkinchi reysimiz. Zakaz bo'lsa, aytaverasizlar. Bunda yine 2 kilo sementlik zakazimiz bor edi. Buni chiqarib turibmiz, yine ko'mkak bo'lib chiqib turibdi. Bunda yine 1 kilo sementlilari. Mana bahosini 13 dan berib turibmiz. Bu yine 15 so'm bo'lib turibdi. Sement rengine qaraganda mana ko'kimtir qora bo'lib turibdi yine. Mana buniki oppoq, yana qurib tayyor turgan bloklarimiz bor. Urganch shahargacha ketib turibdi yine. Klientlar kelib ko'rib, sifatini ko'rib, zakaz berib turibdi. Kelaverasizlar, zakaz beraverasizlar, telefon orqali xizmatdamiz.